Bugun 24-iyul, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tavallud topgan kun. Davlatimiz rahbari 64 yoshni qarshilamoqda. Barcha ijtimoiy tarmoq faollari hamda ommaviy axborot vositalari bugun davlatimiz rahbarini tug'ilgan kunlari bilan tabriklamoqda. Shu o'rinda davlat rahbarining farzandi Saida Mirziyoyeva tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, aziz insonlarim. Alloh sizni panohida asrasin, deya post qoldirgan. O'tgan yili davlat rahbari 63 yoshga kirgan edilar. 63 yoshlik tavallud kunlari munosabati bilan ijtimoiy tarmoqlarda mana bu quyida ko'rib turgan videoingiz tarqalgan edi. Tabriklar davom etadi. Tabriklash navbati esa prezident kuyovi Otabek Umarovga. Aziz va qadrli insonim, yaratganning o'zi sizning zimmangizga nechog'lik mashaqqatli yumushni yuklaganini hayotimizning har kuni va soatida ko'rib bilib turibmiz. Siz qiyinchilik va to'siqlar qanchalar ko'p bo'lmasin, katta davonlardan oshib xalqimiz uchun farovon hayot va adolatlik davr olib kelishingizga astoydil ishonamiz. Nabira va abiralaringiz sizning nomingiz bilan uzoq asrlar g'urur va faxr tuyib yurishadi. Xudo xohlasa, vatanimiz tinchligi, kelajagimiz ravnaqi yo'lda mustahkam sog'liq, salomatlik tilayman. Umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin, deya yozib qoldirgan Otabek Umarov. Ko'rinadi milliy mass media rahbari Komil Allamjonov ham davlat rahbarini tabrikladi. Muammolar haqida ochiq erkin gapirishga shunchalik tez o'rgandikki, ovozimizni chiqarmay chekka-chekkada pichirlashib yurgan paytlarimizni eslamay ham qo'ydik. Yana ko'p narsalarni deyarli unutdik. Dinimizga ochiq e'tiqod qilishdan qo'rqgan paytlarimiz ham azon tovushini faqat masjidlarning yonginasida turib eshitish mumkin bo'lganda ham, jamoat joylarida diniy libosda yurgani uchun ko'cha-kuyda ushlanib 15 sutga oborib tiqilganlarni ham, ko'cha kursi, birja kursi, davlat kursi iboralarichi esingizdami? Qora qozonni qaynatish uchun bolasi chet eldan yuborilgan dollarlarni valyutchiklardan almashtirib, otaxonlar, onaxonlar qonunan jinoyatchiga aylangan paytlarni eslaysizmi? Pensiyani kartadan yecholmay supermarket kassalarida sarg'ayib navbatda turganlarga yalingan qariyalarchi yodingizdami? Hozir biror chet ellikka kartadagi pulimizni 20%lik stavka zarari bilan naqd pulga aylantirganmiz deb gapirib bersak, ishonmasa kerak. Milliy xavfsizlik xizmatidagi kattalarga yoqmay qolganlar, yo'q joydan tuhmat bilan qamab yuborilgan davrlar esingizdami? Adolat qaror topdi. Tuhmat yoki arzimagan aybi tufayli qamoqda o'tirgan qanchadan qancha yurtdoshimiz bugun ozodlikda. Ular bilan birga oilalariga quvonch, xotirjamlik, baraka qaytdi. Mamlakatimizning har bir chekkasida azon tovushi yangrayapti. Dindoshlarimiz erkin ibodat qilmoqda. Yillab sarson yurgan minglab boshpanasizlar uyli bo'ldi. Yana qanchasi davlat himoyasiga olindi. Konvertatsiya ochildi, tekshiruvlar to'xtadi, tadbirkorda halovat paydo bo'ldi. Xullas, gapirsa gap ko'p. Asosiysi bu o'zgarishlar xalq uchun va xalq dardi bilan yashaydigan bir insonning qarori, irodasi bilan amalga oshdi. Va kechagi kunni unutmaganlar bu inson uchun duoda, xolis duoda xayr, baraka, yaxshilik bo'lishi shubhasiz. Siz uchun juda ko'pchilik duoda, tavallud kuningiz muborak, muhtaram prezident, deb yozib qoldirgan. Haqiqatan ham hurmatli tomoshabinlar, oxirgi yillarda yurtimizda misl ko'rilmagan o'zgarishlar bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu o'rinda davlatimiz rahbarini Shovshuv o'z kanali jamoasi nomidan bugungi tavallud ayyomi bilan chin qalbdan tabriklaymiz.